Sizni ko'rdi. Hammamiz tanidi aka. Rahmat aka bilan bitta video qilgandingiz. O'sha Qo'qondagi ligada urushaman deb. Bu yuzi qachon ko'ramiz aka? Yamoshna video. Zanan ligamiz, MMA ligamiz, professional ligamiz. Biz bu ukamiz. Shuni video shuna qildik. O'zi aytadi. Xudo xolasa agar MMA ga boshlasa aytsa, bes problem. Men Odilxonga dil urushaman, dil urushaman. Stoyga dil stoygasiga urushaman. Yo'q yetman, dagi narsa urushaman. Hozir ham tayyorman, yer urushi. Ajoyib savolga javob olindi. Bugun sport номер 1. Правильно. Xullas, bo'ldi, hamma yetib keldi. Rahmat. Gizat. Assalomu alaykum. Muhojon, qalay? Bugun sport 10 kilo yig'ib oldim. Ay, assalom. Taqob tomonidan futbol. Xo'sh. Assalomu alaykum, beklar shahri Qo'qon. Eshitmayapti, Qo'qon. Hammangizni Muradov professional ligasini 5-chi turnirini Ну а теперь приветствуйте его соперника, боец, представляющий Андыджон Бурлары, Узбекистан, Андыджон Шахрхон Шохасан Мирзаматта! Official weight 80.4 kilogram. Step one, wake up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.